بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدردان برادرلر، أكوك أبسنجلر، bugundan inshaalloh robbil alamin tavhid aqida darslari to'g'risida debocha suhbatimizni boshlaymiz. Bugun matn fanga kirishishdan oldin fanga aloqador bo'lgan ba'zi mavzularni ya'ni o'rtoqlashamiz. Mavzuning ahamiyati, unga kirish uchun tavhid aqida matnlari nima uchun zaruriy, nima uchun biz bu fanlarni jiddiy o'zlashtirishimiz kerak, aqida fanlarini o'rganishlikda bu ahli sunna va jamoaning aqidasiga muxolif bo'lgan taraflarni nima uchun yaxshi o'zlashtirishimiz kerak, bular to'g'risida qisqaroq bir tushunchalarni o'rganamiz. Maqsad inshaalloh robbil alamin Abu Hanifatun Nu'man radhiyallohu anhuning Al-Fiqhul Akbar kitoblarini inshaalloh ko'rib chiqishlikni reja qildik. Alloh subhanahu va taolo o'zi oson qilsin, manfaatli bo'lishligini nasib qilsin. Bu fanni inshaalloh o'zlashtirib, u asosda aqidamizni isloh qilib, dinimizga amal qilib borishimizda o'zi foyda bersin. Aqida fanlari, ya'ni musulmon insonning e'tiqod qilishi kerak bo'lgan matnlarni yozilishligi salaf davrida boshlagan. Salaf davrida boshlashligiga sabab bo'lgan turtkilardan biri musulmon ummatining ichida ahli sunna val jamoaning e'tiqodiga, ahli sunna val jamoaning maslagiga qarshi turli xil toifalar yuzaga chiqqanligi turtki bo'lgan. Chunki turli xil toifalarning yuzaga chiqishligi xuda behudaga o'z-o'zidan bo'lmagan. Ular islomga o'zlarining e'tiqodlaridagi qadimgi tushuncha falsafiy qarashlaridagi ya'ni ta'sir bilan musulmonchilikni qabul qilishgan va islomni qabul qilganlaridan keyin o'zlarining qadimgi islomdan oldingi falsafalarini tashlab yuborishlikka kuchlari yetmagan va o'sha falsafalarni qo'llab-quvvatlash uchun islomga o'zlarining tushunchalarini kiritishga urinishgan. Dastlab bu harakatlar salaf davrida, ya'ni sahobalarning davrida emas, ulardan keyingi davrlarda u yer bu yerda ko'zga ko'rinib qolishligini kuzatamiz. Dastlab hidi bo'lgan, ya'ni aqida e'tiqod tushunchasida to'g'ri yo'lga qarshi muxolif bo'lgan odamlarning hidi Nabiy sallallohu alayhi va sallamning davrlaridayoq bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni Haybar g'azotidan tushgan yoki qaysidir g'azotdan tushgan taqsimlarni bo'layotgan paytlarida bir odam kelib, musulmon ko'rinishdagi odam, o'zini musulmon deb da'vo qilayotgan, g'animatlardan umidi bor musulmon odam, g'animatlardan umidi bor odam kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga "I'dil ya Muhammad" degan. Adolat qil ey Muhammad degan. Ya'ni bu gapni gapirayotgan odamni ruhiy holatini tasavvur qilib ko'ring. Bunday odamning o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rishlikdan ham odam jirkanadi. Nabiy sollallohu alayhi va sallamdek zotni behurmat qilib ey Muhammad deb atab sallallohu alayhi va sallam adolat qil degan ta'nani qilishlik uchun inson o'ta ketgan razil odam bo'lish kerak. Payg'ambardan boshqa adolat qiladigan yer yuzida bir dona adolatli odam qoldi kim desa payg'ambarni ko'rsatiladi. Tirik hali sallallohu alayhi va sallam o'sha kishiga borib adolat qil degan. Mana bu o'sha islom aqidasiga, ahli sunna val jamoaning maslagiga muxolif bo'lib, ahli sunna val jamoaning peshvosiga, imomiga ta'na qilishlik hidi bor edi. Sahobalar davrida bo'lgan edi.
Lekin ularning kuchi yo'q, quvvati yo'q, qo'llab-quvvatlovchilari munofiqlar, yuzini berkitib olgan, kimligini berkitib olgan, ba'zilar uni munofiqligini biladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam biladilar. Huzayfatul Yamoniyga aytganlar u biladi va boshqa ba'zi sahobalar ba'zilarini biladi, aksarini bilishmaydi. O'sha munofiqlar va munofiqlarning orqasida ularga maslahat tariqasida bo'lsin, pul mablag' tariqasida bo'lsin, qo'llab-quvvatlab turgan yahudiylar, ya'ni islomning muxoliflari bor edi. Ularning kuchi, quvvati yo'qligi uchun berkinib olishgan edi. Aksar musulmonlar ularni ya'ni gapiga quloq solmasligi aniq edi. Shuning uchun shunga o'xshagan ixtiloflarni boshlashardi. Keyin payg'ambar alayhi salatu vasallam dunyoni tark qilib ketganlaridan keyin orada Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning davrlari boshlandi. Bu paytda ixtiloflarni qo'zg'aydigan jamoalar chiqdi. Bulardan bittasi zakotni farziyatini inkor qilgan odamlar. Shu masalani ham to'g'ri tushunib olish kerak. Zakot bermaslik boshqa narsa. Zakotni farz ekanligini inkor qilishlik boshqa narsa. Ikkalasini ham o'ziga yarasha jabri bor, o'ziga yarasha salbiy oqibatlari bor. Lekin zakotning farziyatini inkor qilish o'sha inkor qiluvchini kufrga tushiradi. Islomdan, millatdan chiqarishlikka sabab bo'ladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni mana bu hodisadan qilgan muomalalarini bugun qo'liga qurol olib, musulmonlarni namoz o'qiyotgan, la ilaha illalloh deyotgan, shariatni tan olib turgan, nuqsonli bo'lsa-da harakat qilib islomga amal qilib turganlarga qarshi qurolli xuruchlarini oqlab berayotganlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning o'sha amallarini dalil qilib keltirishyapti. Taqsimni, ya'ni qiyosni ko'ryapsizmi? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qaysi amalga nisbatan jihod e'lon qildilar u? Bugungi odamlar musulmonlarni o'ldirishlik uchun qurol ko'targanlarga qaysi amalni dalil qilib keltiryapti? Mana bu tushunchalar biz aqida fanlarini o'rganish va dalillarni keltirishlikdagi asoslarni o'zlashtirganimizda ravshan bo'ladi. Ungacha odamlarning fikri chalg'ib boraverar ekanda. Bugun musulmonlarni otishga, o'ldirishlikka buyruq berayotganlar aytayaptiki, o'sha Abu Bakr radhiyallohu anhu ham namoz o'qigan, la ilaha illalloh deganlarga qarshi urush e'lon qildi deyapti. Ya'ni ular musulmon edi, sizlarga o'xshagan, sizlarga biz urush e'lon qilyapmiz-u, sizlarni kofir deyapmiz, sizlarga qurol bilan o'ldirish kerak deyapmiz-u, Abu Bakrdan olyapmiz dalilni demoqchi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma xavorijlarning sifatlari haqida so'ralganda, aynan jahl, dinning fahmi nuqsoni bor, dinni to'g'ri tushunmaydigan, boshqa dalilni boshqa narsaga qiyos qiladigan, mavzuni to'la taftish qilmasdan o'zining tushunchasini qo'llab-quvvatlash uchun xohlagan dalilni o'zining fikriga burishlikka urinadiganlarni ta'riflaganlar. Xavorijlarni ta'rifida shu kelgan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu zakotni bermaganligi uchun ularga jihod e'lon qilmaganlar. U chiqqan jamoa zakot farz emas deb e'lon bilan chiqishgan. Zakot farz emas deyishgan. Zakotni payg'ambarga berardik, dunyodan o'tib ketdi, endi bu xuddi soliqqa o'xshagan narsa ekan, bermaymiz deyishgan. Shunda ularga qarshi qurolli jihodni e'lon qilganlar. Umar radhiyallohu anhu ular la ilaha illalloh deyishdi-ku deganlarida deyishadi. Lekin la ilaha illallohning haqqi bo'lgan zakotning farziyatini inkor qilishyapti. Shuning uchun jihod e'lon qilaman deganlar va buni murtadlik mavzusi deyiladi tarixda va buni muolajasini qilganlar. Undan keyin Hazrat Umar davrlari 10 yildan oshiq 12 yil atrofida xilofat davrini mustahkamladilar, juda katta diyorlarni fath qildilar. Quddus fath bo'ldi, Misr fath bo'ldi, Fors fath bo'ldi. Juda katta mamlakatlarni fath qildilar Hazrat Umar. Bunda qattiq siyosat bilan fath qildilar. Siyosatni juda qattiq qildilar. Qattiq qilishliklarining sababi ozgina fitnaning ehtimoli bo'lsa, unga keskin jazo berdilar.
tashab qo'ymadilar. Ha mayli, endi insonchilik demadilar. Shariat din masalalarida biroz fitnaning hidi sezilsa, borib boshiga urdilar. Shuning uchun bugun Yevropa tushunchasidagi odamlar islomni tanqid qilarkan Umar radhiyallohu anhu ning davrlaridagi xilofat voqealiklarini diktatura deb nomlaydi. Hazrat Umar diktator bo'lgan ekanlar bularni Yevropadagi odamlarning tushunchasiga ko'ra. O'shaning uchun o'sha Yevropadan boshpana olib, Yevropaga o'tirib olib, musulmonlarning yurtlarini xonavayron qilishlik uchun siyosiy o'yinni o'ylayotganlar, o'sha o'yinlarni ichida asosan diktatura, so'z erkinligi, diktatorga qarshi chiqishimiz kerak degan o'yin, ya'ni sehrli so'zlarni yodlab olishgan. Tagini surishtirishsa, shu gaplarning tagini surishtirishsa, Yevropa bu gapni o'rgatayotganligi bularga. Yana ham chuqurroq kirib borsangiz, bu so'zlarning boshida Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni diktator deb da'vo qilganlari yotganligini ko'rish mumkin. Uni u yoqdagilar ko'rib o'tirmaydi. Ularga farqi yo'q. Nima bo'lsa ham islom olamini, musulmon yurtlarini, islom yoshlarini, musulmon xalqlarni shu loyqalatsa, fikrini buzsa, urush janjalga aylantirsa, urush o'choqlari qilsa, qurol sotsa, bir-birini o'ldirtirsa bo'ldi. Maqsad shu. Nimaga Yevropada, nimaga Fransiyada, nimaga Germaniyada, nimaga Amerikada bunaqa narsalarga yo'l qo'yishmaydi? Bu masalan, Obamani kritikavat qilsangiz, sizni qamaydi. Germaniyaga borib turib, Holokost yo'q narsa, so'z erkinligi deng, sizni bo'yningizga kishan urishadi. Nima deyapsan sen deyishadi, shtraf qilishadi, yo'qsa qamashadi. Qani u so'z erkinligi? Ular o'zlarining ichidagi ichki mustahkamlikka mana shu ixtiloflarni mahkam ushlash bilan erishishga harakat qilishadi. Musulmonlarni ichiga bo'lsa, xohlagan ishini tarqatishadi. Demak, Hazrat Umar davrlarida hidi bor xavorijlar, xavorij tushunchadagi odamlar ham bor edi. Ulardan bittasi o'sha Hazrat Umar Madinada turganlarida Amr ibn As radhiyallohu anhu Hazrat Umarga maktub yozadilar. Misrda qori kerak. Qori Qur'on o'qitadigan bir qori bizga kerak. Bizga bir odam jo'nating deb maktub yozadilar. Hazrat Umar, senga bir odam jo'natyapman. O'zim uchun eng ya'ni kerak odamdi bu. Qur'on yodlatishlikda qorilardan birini senga jo'natyapman. Yaxshilab e'tibor bilan qaragin unga. Uy-joy qilib bergin, maoshini yaxshi qilib bergin, baytul moldan unga haq ajratgin. Qur'on o'qitadi bu. Kim edi bu? Abdurrahman ibn Muljim. Yoki Muljam. Abdurrahman ibn Muljam degan odam. Bu odam Misrga kelib, bir uyga joylashadi. Buning uyini qo'shnisi Abdurrahman ibn Muljamning qo'shnisi Subayg ibn Isil degan odam bo'lgan. Bir devor qo'shni bo'lgan bular. Subayg ibn Isil Misrda musulmonlar orasiga kirib olib va zariyati zarwa oyati, masalan shunga o'xshagan oyatlarni ma'nolarini odamlardan so'rab, odamlar buni ma'nosini bilmasa, ularni adashganlik, dinni yaxshi bilmaslik, amal qilmaslik qilib ta'na bilan juda Misrni loyqalashga harakat qilgan. Buni ta'siri Abdurrahman ibn Muljimdan ta'sirlanganligini tarixchilar aytadi. Qo'shni bo'lgan, bu ko'p gaplarni unga o'rgatgan va musulmonlar orasida shunaqa ixtiloflarni tarqatishgan. Maqsad nima bo'lgan? Maqsad mansabga erishish. Bir narsalik bo'lish. O'sha bir narsalik bo'lishlik uchun bu ishlarni tarqatishgan. Hazrat Umar bu gap chiqishligi bilanoq Misrda bu odamni tezda chaqirtirib olib keltirib, bu odam keyin Shomga ko'chib ketgan, Shomdan olib keltirib Madinada juda qattiq jazolaganlar, buni jazosini ko'rganmiz. Nima uchun jazolaganlar? O'sha musulmonman deb turibdi, dindan gapiribdi, oyatlarning tafsirlarini odamlardan so'rab yuribdi, lekin natijasi musulmonlarga foydali bo'lmagan gaplar. Urib, adabini berib, qamab, tavbasini tayantirib va odamlarga qo'shilmaydigan qilib qo'yganlar. Mana bunaqa qattiq mustahkam bo'lgan davlat boshqaruvidan alamzadalar bor edi. Alamzadalar, siyosiy alamzadalar. Hazrat Umar ularga mansab bermagan, ularni boshiga urgan, ularni qamagan, ularga nisbatan qattiq tazyiqlarni bergan.
bekordan bekorga emas, ummatning manfaatini hisobiga. Hazrat Umarning bu qattiq siyosatlari oqibatida islom yerlari juda katta fathlarga erishgan. Hazrat Usmon davrlariga kelib, o'sha bekinib yurganlar, Abdurrahmon ibn Muljim, Muljam yoki Subayq ibn Isil, ularning atrofida ta'sirlangan Misrda 500 ga yaqin odam Haruriyaning oldingi o'sha o'rinlarida minglagan odamlar bu ig'volarni harakatini keyin bosh ko'tarib boshlashdi. Endi hid emas, endi gavdasi ham ko'rina boshladi. Gavda ko'rina boshladi. Bid'atning aqida ma'nosida islom ummatining zarar ko'randalar ko'zga ko'rinishi boshladi. Hazrati Umarga natija o'laroq suiqasd qilishdi. Uylarini qamal qilishib Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ikki ko'z qorachiqlarini, ya'ni ko'z quvonchlari bo'lgan ikki qizlarini kuyovi bo'lgan Hazrati Usmonni qatl qilishdi. Kirib olib boshlarini olamiz ham deyishdi. Zo'rg'a keyin boshqalar keldi, Hazrati Ali keldilar, qutqarib olishdi va bu hodisalar bo'ldi. Ana undan keyin endi saodat davrining ko'rkam, yorqin, shaffof tushunchalarining orasiga kadar, duxon, har xil tumanlar kirishni boshladi. Shuning uchun Ibn Sirinni avvalam aytganmiz misollarini, yangi tushunchalar bu. Ibn Sirinning ahli sunna degan kalimani istilohga kirishliklari, kirishidagi birinchi gaplari shu gap bo'lgan. Biz avval dedilar, sahobalar davrida hadis eshitadigan bo'lsak, kimdan bo'lsa hadisni olaverardik. Chunki hadislarni samimiy qalb bilan dinga xiyonat qilmaydigan odamlar tarqatardi. Hatto o'sha Hazrati Alining tarafkashlari hisoblangan shiyalardan ham hadis olinaverardi. Chunki ular shiyalik ma'nosi bor. Hazrati Imom Buxoriyning hadis to'plamlarida 7 ta yoki 8 ta roviy bor shiyalik bilan tanilgan odamlar. Ular lekin saduq odamlar, saduq, siqa odamlar. Ular samimiylik bilan dinni tarqatadigan odamlar bo'lgan. Ibn Ma'inga o'xshagan, Ibn Hajar Asqaloniylar uning shi'a ekanligini aytishgan roviylarning ichida bu shi'a bo'lgan, lekin rivoyatlari qabul bo'lardi. Chunki ular o'zini mazhabini qo'llab-quvvatlash uchun rivoyat qilishmagan. Ibn Sina aytadilarki, Hazrati Usmon radhiyallohu anhuni qatl qilishlik hodisasidan keyin bu ummatning orasiga loyqalar aralashdi. Shunda biz endi hadis aytayotgan odamga qaraydigan bo'ldik. As-sanadu minad-din dedilar o'sha joyda. Sanad dindan hisoblanadi. Unduru amman ta'khuduna dinakum. Dininglarni kimdan olyapsizlar? Yaxshilab qarab qo'yinglar. Kimligiga e'tibor qarab qo'yinglar deganlar. Biz shunaqa qilardik. Ahli sunna bo'lsak hadisni olardik. Sunnat ahli bo'lsa hadisni olardik. Sunnat ahli bo'lmasa hadisini olmas edik dedilar. Keyingi avlod, ya'ni tobi'iylar, tabaa tobi'iylar bu yoqda shu asos o'rtaga qo'yildi. Jarh va ta'dil fani o'rtaga chiqdi. Bu odamning gapini olsa bo'ladimi? Jarohat yetmaganmi bunga? Bu adolatlimi? Adolatni 6 ta sharti bor. 6 ta pag'onasi bor. Jarohatni ham 6 ta pag'onasi bor. Bu pag'onalarga odamlarni solish va bu orqali odamlardan hadis olsa bo'ladimi? Hadis ilmining shakllanishligidagi bu manhalalardan biri bo'ldi. Keyinchalik Hazrati Ali davrlarida, radhiyallohu anhu davrlarida xavorijlar armiya tashkil qildi. Boshida hidi, keyin gavdasi ko'rinib, endi ular jamoat bo'lishdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu ular bilan bahslashgani borganlarida ikki xil rivoyat bor. 6000 xavorijni oldiga borganlar, ba'zi rivoyatda 8000 xavorijni oldiga borganlar. Borganlarida masjidning ichida bular guvullab, xuddi ari uyani oldiga borsangiz, ari uya qanaqa g'ong'illab turadi. Xuddi shunaqa g'ovullab turishganini eshitgan. Kirsalar Qur'on o'qiyapti hammasi. Buni ko'rib men o'zimni namozimni, o'zimning ibodatlarimni haqqi sanab qoldim deganlar. Tizzalari, oyoqlari shu tuyaning tizzasiga o'xshab ketgan, qavarib ketgan ibodat ko'pligidan, peshonalarida shu ya'ni
qora sajda izlari. Soqollari uzun, juda shu ibodatga haddan ziyod berilgan odamlar. Lekin deganlar dinni fahmi yo'q ularda. Dinni to'g'ri tushunmaydi. Aksariyatning avvali jaholat, o'sha jaholatini oqlash uchun dindan foydalangan odamlar. Havorijlarning sifatlari to'g'risida bir qancha rivoyatlar kelgan. Ilk havorijlarning sifatlari sanalganda al-g'uluvu fid-din deyiladi. Dinda g'uluv ketishlik. Shu dinda g'uluv ketishlikning sifatlari sanalganda o'zidan boshqalarni ta'na qilish. Haqni aytmayapsan, san amaling bormi, ilmni nima keragi bor, bizga amaldan gapir degan ta'nalar. Aynan havorijlarning sifati. Keyingi sifatlarda kelganda al-jahlu fid-din. Din masalasida fahm, farosati yetmaydi. Matnni tushuna olmaydi. Nimani, nimaga misol qilishlikni bilmaydi. O'zining shaxsiy tushunchalarini qo'llab-quvvatlash uchun xohlagan narsani o'zining tushunchasiga dalil qilib keltiraveradi. Atrofidagi eshitib yurganlar ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ular Hazrat Muoviya radhiyallohu anhu ga ham, Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga ham qarshi chiqishib, alohida jamoat tuzib olishdi. 6000 odamdan 4000 tasi xavorijlikda davom etdi Hazrat Ibn Abbos bilan bo'lgan munozara muzokaradan keyin 2000 tasi tavba qildi. Lekin 4000 tasi musulmonlarni o'ldirish bilan mashg'ul bo'lishdi. O'sha sifatlari kelganda homilador xotinlarni ham, yosh go'daklarni ham ayab o'turmaydi. Hech kim qilmagan ishni qilishadi deganlar. Ibn Taymiyya xavorijlarning sifatlarini sanaganda ular dinda johil odamlar deganlar. Va musulmon ummati ichida hech kim qilmagan ishni qiladi bular. Ahli zimmaga tegmaydi. Ahli zimmaga muloyim muomala qiladi. Lekin ahli musulmonlarni ularning fikrini qo'llab-quvvatlamaganligi uchun ularni munofiqlikda, murtadlikda, kofirlikda ayblaydi. Va bu bilan kifoyalanmaydi. Kofirmi? Demak, kofir bo'lgandan keyin endi uni joni halol. Zimmiy kofirligi aniq u, asl kofir. Bu musulmonlarni kofir deyapti-yu, bu murtad bu. Murtad bo'lganligi uchun buni o'ldirish kerak. Moli halol, joni halol deydi. Yana qiziq sifatlaridan biri, qiziq deymiz biroz. Achinarli, birodarlar, buni bilishimiz kerak. Eri bor xotinlarni nikohlab olishadi. Eri bor xotinlarni nikohlab oladi degan 700 yil, 800 yil oldin Ibn Taymiya aytibdi bu gapni. Havorijlarning bitta sifati eri bor nikohdagi ayolni olib kelib nikohlab olar ekan o'ziga. Ikkinchi nikoh qo'shtiron ichida bo'ladi endi. Nimaga? Chunki nikohi bor uni. Qanaqa qilib nikohlaydi desa, seni ering murtad, kofir, falon amalni qilmayaptimi? Kofir u, o'rtalarda nikoh fasx bo'lgan, endi menga tega borasan deydi. Hodisa tanish tuyulyaptimi birodarlar? Mana shu O'zbekistonda eri bo'lib turib, ikkita bolasini eriga tashab, omonat Alloh uchun deb ketib, Turkiyaga borib, Turkiyadan Suriyaga o'tib, bir qancha o'zini mujohidman deb nomlayotgan odamlarning qo'lida qo'shtirno ichida nikohda yurgan odamlarning guvohliklari bor. Tirik odamlar ular, tirik. Ha, erim bor desa, ering murtad u, kofir bo'lgan. Namoz o'qiydimi? Yo, o'qimaydi. Kofir, murtad u. Bil ittifoq aytilgan deb. Dindan foydalanishlik masalasida o'zining nafsiga foydali bo'lgan, ya'ni o'zining manfaati uchun foydalanib dinni dalil qilib keltirishadi. Ibn Taymiyaning gaplari bu. Abdullah ibn Habbob radhiyallohu anhu ni qori odam. Bo'ynida mushafi bor. Shuni kelib ikkita savol berishgan, savollari qoniqarli bo'lmaganligi uchun o'ldirishgan. YouTube'ga kirasizda, YouTube'ga. Shokir Wuhayb deb yozasiz. YouTube'ga kirasiz. Shokir Wuhayb deb yozasiz. Shunda IShID jangarilaridan bittasi chiqadi. Va uni odam o'ldirishlikdagi aynan Hazrat Ali davrlaridagi odamlarning fe'llarini hayotda ko'rasiz. Agar YouTube olib tashlamagan bo'lsa, odatda YouTube bunaqa narsani olib tashlamaydi. Chunki islomni xunuk ko'rsatishlik uchun YouTube bu narsalarni o'rnida qoldiradi. Lekin boshqa din vakillari terror uyushtursa, uni taqiqlayapti.
Yangi Zelandiyada bo'lgan hodisa YouTube'da yo'q hozir. Facebook ham uni o'chirdi. Yo'q. Nimaga? U ko'p takrorlansa, islomdan boshqa jamiyatlarning terror tashkilotlari maydonga chiqib qoladi, islomni tanqid qila olmay qolishadi. Lekin islom ichida musulmonman deb jinoyat qilganlarniki YouTube'da tarqalib yotibdi. Ochiq oydin bo'yotdi. Boshqalar ham bor. O'zbeklar, o'zbeklar to'xtatishyapti-da. Namoz o'qish bilasanmi deyapti bir yigitga. Ha desa o'qi desa, Allohu akbar deb qo'lini bog'lamasdan to'g'ri tashavordi. Tashasa shuni olib borib turib kallasidan otishyapti taqqillatib. Soroq yo'q, savol yo'q. Xavorijlarning sifati. Buni nima uchun aytyapmiz? Biz aqidani o'rganishligimizning ahamiyati bildirish uchun, juda muhimligini bildirish uchun. Buni bilmasak, biz bularni ajrata olmaymiz. Sarak nima, puchak nima bilmay qolamiz. Keyinchalik o'sha isyonlar, musulmonlar ichida amirga qarshi isyonlar ko'payib boravergan sari birorta isyonning islom ummati uchun foydasi ko'zga ko'rinmadi. Hamma isyon musulmonlarning zarariga ishlab ketdi. Shuni natijasida ulamolar tabi'iy va taba'a tabi'iylar davrida aqida kitoblari yozishlikka va ahli botillarning aqidalariga raddiya o'laroq kitoblar yozishlikka zarurat tug'ildi. Aqida matnlari xoh u Imom Tahoviyning aqida matnlari bo'lsin, aqidatut tahoviyya bo'lsin, xoh fiqhul akbar bo'lsin, xoh amoli bo'lsin, xoh aqidatul vositiyya bo'lsin Ibn Taymiyaniki. Hamma aqida matnlarini ko'ring, aqida matnlarining asl mavzusi raddiya hisoblanadi. Raddiya o'zining davridagi ahli bid'atlarga raddiya o'laroq ahli sunnaning matnlarini keltirish. Biz bu masalalarni inshaalloh matnlar ichida gaplashamiz. Va bu zarurat tug'ildi. Sahobalar aqida matni yo'q sahobalarda. Ularda e'tiqod bor, hayot bor, sog'lom yashashgan. Dinlarga amal qilishgan. Keyinchalik loyqa boshlangandan keyin tiniq suvni ajratib qo'yishlik uchun aqida matnlarini yozishga ehtiyoj tug'ildi. Aqida lug'atda aqdun kalimasini jami ko'pligi. Aqqada degani, ya'ni bu bog'ladi degani. Bog'lov. Lug'atda bog'lashga aytildi. Bizda uqdatun nikoh ham deydi, nikoh tuguni degani, tugun bog'lash. Lug'atda bog'lash, bog'lanish ma'nosi, robita ma'nosi bor. Istilohda nima desa, inson ma'naviy jihatdan, ruhiy jihatdan o'ziga ma'lum bo'lmagan olam bilan bog'lanish tushunchalariga aqida deyiladi. Men soddaroq aytayapman, ta'riflari har turli. O'zbekchasi shu. Masalan, biz uchun g'ayb bo'lgan kelajak, o'lgandan keyingi olam to'g'risida nimani bilamiz? Buni aqida o'rgatadi bizga. Qabr hayoti qanday bo'ladi? Aqida fani o'rgatadi. U bilan qanday bog'lanamiz? Qabrga kirganda hisob-kitob nimadan bo'lishligi? To'g'risidagi tushunchalar bizni hayotimizni belgilab beradi. Oxiratga borganimizda bizga savol-javob bo'lishligi, ikkita farishta yelkamizda hisob-kitobni yozib turganligi, yaxshi amalimizga o'ngta farishta, yomon amallarimizni chap farishta yozib turganligi bizning hayotimizni tartibga soladi, rejalashtiradi. Hech kim yo'q joyda ham farishtalardan hayo qilishligimizni taqozo qiladi. Butun borliqni yaratgan Alloh taoloni qanday bilamiz biz? Aqida o'rgatadi bizga buni. Bunga qanday bog'lanamiz? Aqida o'rgatadi. Mana shu matnlar o'rgatadi. Chunki bunaqa masalalarda boshqa botil toifalar o'zlarining tushunchalarini islom aqidasiga tiqishga, tiqishtirishga, falsafiy qarashlarni o'rtaga qo'yishga harakat qilishgan. Bularni raddiyasi o'laroq o'sha Abu Hanifa degan zotlar davrlarida Al-Fiqhul Akbar nomi bilan kitoblar yozganlar. Aqida fanlarining nomlari ko'p. Masalan, tavhid ilmi deyiladi. Ilmut tavhid. Bu ham aqida fanlariga kiradi. Yoki ilmul kalam deyiladi, kalom ilmi. Kalom ilmi nomi
biroz falsafiyroq, ya'ni ahli kalomlar Alloh subhanahu va taoloning sifatlari to'g'risidagi ixtiloflar yuzaga chiqqanda ularga o'zlarining falsafiy mezonlari bilan ahli sunna javob bergan. Kitoblarda ularga shu javoblarni bergani uchun bu munozaralar, bu muzokaralarning maydonida ahli kalom turganligi uchun ilmul kalom fani ham aqidaga tegishli hisoblangan. Eng ma'qul va eng ma'noga yaqin va ko'p ma'nolarni ya'ni o'z ichiga olgan nomlardan biri al-fiqhul akbar deydi ulamolarimiz. Abu Hanifa rahimahulloh kitobning nomini al-fiqhul akbar deb nomlaganlar. O'zi fiqh inson o'ziga nima foyda, nima zararni o'rgatadigan fanga fiqh deyiladi. Fiqh nima desa, sizga nima foyda, nima zarar, shuni o'rganishlik fiqh o'zi. Endi fiqhning kattasi aqidada, e'tiqod tushunchalarida, g'aybi tushunchalarda bizga nima foyda, nima zarar, shuni o'rganadigan, o'rgatadigan fan aqida fani deyiladi. Ilmlar ichida, ilm tushunchalar ichida ilm nima degani desa, ilm bir narsani o'rganish, ma'rifat hosil qilish. Ilmlar ichida eng obro'si balanti o'rganilayotgan fanning obro'siga qarab belgilanadi deydi ulamolar. Bundan nima kelib chiqadi? Obro, maqom, ulug'lik sifatlariga yagona loyiq bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo. Demak, Alloh subhanahu va taoloni o'rganadigan fan maqom martabada eng ulug' fan hisoblanadi. Inshaalloh bu fanni shu xususda o'rganamiz. Demak, bizda hozirgi kunda eng ko'p dolzarb bo'lib turgan tushunchalar, dolzarb bo'lib turgan masalalar o'sha xavorij tushunchalari. Payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida yuzini berkitib olib munofiqlik qilib yurganlar, keyinchalik sal kuchga kirganda bularni qo'liga qurol kelsa, bularni qo'liga imkoniyat kelsa, islom ummatiga mutlaqo achinmaydi bular. Da'volari islom ummatini aziz qilamiz deydi, lekin bularning qo'liga qilich, qurol, hukumat kelsa, bular faqat islom ummatini xorlaydi, xor qiladi. Chunki mafhumiyat tushuncha shunaqa. Umuman shariatni to'g'ri tushunmaydi. Bularni biz o'zlashtirib olishimiz kerak. Inshaalloh qisqaroq gaplashmoqchi edik. Hozir bir joyda bir va'damiz bor, mehmonlarimiz kelgan. Bugungi kirishimiz shundan iborat. Orada balki ba'zi odamlarning fikrlari, dunyo qarashlarini ya'ni praktika, tajriba o'laroq raddiyalarni ham fan orasida inshaalloh berib ketamiz. Demak, o'rganadigan fanimiz Abu Hanifa rahimahullohning Al-Fiqhul Akbar kitoblari bo'ladi. Buguncha biz muqaddima yasadik. Endi kelasi fanda balki kalomning tushunchalari to'g'risida gaplashamiz. Fanga kirishdan oldin nima uchun bu fan bizga ahamiyatli ekanligi, nima uchun buni jiddiy o'rganishimiz kerakligi ishoralar berdik. Chunki xavorij bo'lib qolish, aqidani to'g'ri o'zlashtirmay, fanni to'g'ri mafhumiyatini bilmasdan odamlar dindan gapirishni boshlasa, ular kofirlar uchun, mutlaqo islom dushmanlari uchun aytilgan matnlarni musulmonlarga tatbiq qilishni boshlashadi. Qilishyapti-ku hozir. Mutlaq qilayotgan ishlari shundan iborat. Bugungi kunning o'sha bo'ri bosar itlaridan biri Abdulloh Zufar. Menga aytishyapti, sen bilan bahs qilish qilmaydi deyishyapti. Hozir endi to'xtamay harakat qilishyapti. Seni eshitmaydi deyishyapti. Hozir shu kunlarda 10ga yaqin menga raddiyalar chiqib keldi. Menga raddiya qilyapti. Nomimizni turli xil uslublarda harakat qilib bizga raddiya berishyapti. To'xtamay eshitishyapti. Hozir eshitib turibdi. Ana shu Qora Botir degan it emgan ham o'shalardan bo'lishi mumkin. Bu gaplarni, ya'ni insoniy yaratilishlikka nisbatan aytmayapmiz. Bizning gaplarimizni haqorat deb kesib olib tarqatsa tarqataversin bular. Biz bularning o'sha xavorij tushunchadagi xavorijlardan ekanliklari uchun it emgan deyapmiz. Ya'ni xavorijlardan emib katta bo'lgan bular. Onasiga, otasiga nisbatan gapimiz yo'q bizni.
Bularni ota-onalarga ham o'zi rahmi kelmaydi. Bularning o'zi tabiati shu. Bir musulmonning gaplarini o'sha yolg'onga burib, yolg'on guvohlik tarqatishlikda mutlaqo hayo qilmaydigan odamlar. Biz endi inshaalloh robbil alamin buni ilmiy asosda va tajribaviy asosda hayotimizda bo'layotgan hodisalarga bog'lab ilmni o'rganib boramiz. Fanning nomini aytdik, fiqhul al-fiqhul akbar. O'zi matn juda kam. Matnni o'zi 2 bet. Yoki 2 varaqda 4 bet. Buni sharhi Ali al-Qori yozganlar taxminan 200 betga yaqin borgan. Sharh. O'sha sharhlarini ko'ramiz inshaalloh bugungi kunga tegishli bo'lgan mavzularga inshaalloh robbil alamin harakat qilib o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo boshlagan ishimizni manfaatli qilsin, qalblarimizni ilmga, ixlosga o'zi to'ldirsin. Aytayotgan gaplarimizda haqni tillarimizga joriy qilsin. Botil, nuqson, xato, kamchiliklardan Alloh subhanahu va taolo o'zi bizlarni asrasin. Xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi afu qilsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk. Va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala. وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي